Assalomu alaykum Ravshan Uz kanalining obunachilari, Chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Bugungi hafta kunimizga juma 2026-yil 9-yanvar. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Sirdaryo tumani. Mayda g'unojin narxlari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz, xudo xolasa. Narxlarning bo'lmasi. Nech pul bo'pti aka mana shu? 91 ga 93 bo'ldi. 91 ga 93 bo'pti. Yaxshi mollar olibsiz aka, barakasini bersin. Puli ham yaxshi, yomon emas. 1 metr atrofida bo'lgan g'unojinlarimiz. Videomiz yoqqan bo'lsa bir dona like bosib qo'yasizlar. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Obuna bo'lsanglar shunaqa videolarimiz birinchilardan sizlarga yetib boradi. To'g'ri, kishinasiz oldingizmi? Yo'q, sotamiz. Nech pul? 9 kami. 9 million so'm kami bor. Bozor pul berdimi? 8 qilyapti. 8 qilyapti. Sutga to'ygan yaxshi buzoqcha ekan. Urug'i semental urug'i. Smeshinni. Sakkiz yarim bo'lsa ketar ekan. To'g'ri, shunaqa smeshini qidirganlarga telefon raqam qoldirib yuboramizmi? Shart emas, sotilib ketadi. Yo'q, sotib ketadi. So'rab turibdi. So'rab turibdi. Barakasini bersin. Yaxshi mollar ekan. Unchalasi ham yaxshi mollar ekan. Olganga ham sotganga ham barakasini bersin. Bolacha ham sizdanmi? Yo'q, yo'q. Narxini bilmadinglar-a buni? Sog' bo'linglar. Qaysi nima? Ravshan Uz. Assalomu alaykum. Nech puldan so'radingiz bularga, tog'a? 9 million. 9 milliondan. Bozor mash olachaga pul berdimi? 82 qilyapti. 82 qilyapti, bermadingiz, ha? 8 million 200 ming so'm. 4-5 oylik g'unojin. 4-5 oylik g'unojinchamiz. Assalomu alaykum. Savdoyingizga baraka bersin aka. Mana kattasini nech pul qildi? 83, 82, 8, 81. 81, kichkinasi 81 bo'pti. Telefon raqam qoldiramizmi, tog'a? Necha raqam qo'yamiz? 91lik. 91lik 501 30 52 raqamiga qo'ng'iroq qilsanglar, mana shu buzoqchalar kimgadir yoqqan bo'lsa, ma'qul kelgan bo'lsa, akamizga qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotlarni olishinglar mumkin. Dastlabkalari bormi? Qayerdan qayergachadir? Yo, butun respublika bo'ylabmi? Yo'q, dastlabki endi. Dastlabka yo'q, ha? Gaz tanqis bo'lib turibdi o'zi. Uyda bor, ha? Davomiyligi bor yana. Savdoyingizga baraka bersin, aka, sog' bo'ling. Navbatdagi g'unojinlarimiz. Aka, bu nech pul? Assalomu alaykum. Buni 7,5 Yaxshimisiz? 7,5 million savdosi bo'lyapti. Sal tortinchi. Orqasida biror Sal qayda boring. 7,5 million so'm savdosi bo'layotgan joyi. 8 so'radingizmi o'zingiz? 8 kami bor. 8 kami bor. 7,5. 1-2 ming so'm bo'lsa ketadigan joyi bor ekan-da. 5-6 oylik buzoqcha bu ham. Savdoyingizga baraka bersin, aka, sog' bo'ling. Bular nech puldan ekan, tog'a? 9 dan so'rayapsiz. Bozor pul berdimi? Mana bu. Nech pul qilyapsiz, aka? Endi sekret savdo bo'lsa hammasini bir joyda olib qo'yaymi? Hammasini bir joyda. Endi qiziqdi, aka, nech pul savdo bo'layotgani bir eshitsangiz. Shunaqa mol chamasini oladiganlar bor-da. 9 dan kam bor, 8 dan kam. Savdogar emas aka o'shanga. Mayli, bozoringizni bersin, aka. Savdoylarga baraka bersin, olganga ham sotganga. 7,5 qildi bular. Habibullohga telefon nomeringizni aytib berasizmi? Navbatdagi g'unojinlarimiz nechta ekan? 1 2 3 4 5 6 ta. Nech pulgacha Habibullo aka? Nech puldan nech pulga? 8 dan kam bor. 8 dan kami bor, ha? Yo'q aka, arqonni bering. 8 dan kami bor. Shu oqcha nech pul bo'ldi aka? 74. 74. Adeni 74. 7 million 400 ming so'm savdosi bo'pti shuni. Telefon raqam qoldiramizmi Habibullo aka har doimgidek? Necha raqam qo'yamiz? 99lik 301 75 85 raqamiga qo'ng'iroq qilsanglar, mana shunaqa mayda g'unojinchalar kerak bo'ladigan bo'lsa, nechta bo'lsa topib berasiz, aka. Dastlabki xizmatlari har doimgidek, ha? Bir hafta yeb ichishiga garantiyasi bor. Yedirib, ichirib, pul berishadi uyga borgandan keyin. Savdoyingizga baraka bersin, aka, sog' bo'ling. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz qilishinglar mumkin. Uyda o'tirgan holatda onlayn savdo bo'lishi mumkin bemalol. Mana shuni qilma. Iltimos, ishlab bo'lmaydi. Sog' bo'ling, aka.
Yo'q aka, aprallar kelgan. Qaysi biri savdosi bo'lyapti, tog'a? Qaysi birining savdosi bo'lyapti shu yerda hozir? Qaysi birining savdosi bo'lyapti aka? O'qdi, nech pul? 50 kam 8 million. 50 kam 8 million so'm savdosi bo'lyapti ekan shu oqchani. Nech pul bo'lyapti kichkintoy? 4,5 bermadi. 10-cha. Nech kunlik bu? 2 oylik. 2 oylikka yaqin, ha? 1 oylikdan o'tgan 2 oylikka yaqin 4,5 million savdosi bo'lyapti. 4,5 million savdosi bo'lyaptimi? 4,5 million so'm savdosi bo'lyapti ekan mana bu oqchani. Mana shu ukamizni o'zi olib kelibdi. Savdoingga baraka bersin, sog' bo'l. Ishlab men singilchaga aytib bo'lmaydi. Bu yoqdan o'tish kerak ekanda. Umid aka, nech pul so'rayapsiz bularga? Ularga 8,5 dan so'rayapti. 8,5 dan so'rayapsiz. Bozor pul berdimi? 50 ming kam 8 million bo'ldi. Baraka bo'ldi, ha? 50 ming kam 8 millionga barakasi bo'ldi shu oqchani. Bularga pul beryaptimi bo'lsa? Hozir 82, 83 qilyapti. 82, 83 qilishyapti. Mana o'takamiz o'zlari olib kelganlar. Ikkalasini bir joyda 16 million 600 qilyapti. 17 bo'lsa ketadi, ha? Ozroq qoldi-da. Kam o'tib berdik mashina kirasida. Barakasini bersin aka, olganga ham sotganga ham barakasini bersin. Barakasini bersin. Umid aka telefon raqam qoldiramizmi? Shart emas. Shart emas, ha, sotilib ketadi. Savdoingizga baraka bersin, sog' bo'ling. Nech pul savdosi bo'lyapti aka buni? Assalomu alaykum. 82 8 million 200 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan shuni. Realni savdosi bo'layotgan joyidan. Yaqinmi ora 8,5 pastiga bitadigan joyi bormi? Savdolarga baraka bersin, olganga ham sotganga ham. Qizil biri kimdan? Qizil ham sizdanmi aka? Bu nech pul? 2 kam 9 qilyapti buni. Bunisi baqvatroq. 2 kam 9 savdosi bo'lyapti ekan. Savdolarga baraka bersin, sog' bo'ling. Bu nech pul bo'ldi? 100 kam 10. 9 million 900, ha? 9 million 900 ming so'm bo'pti mana shu xunojin. Barakasini bersin, yaxshi xunojini olibsilar aka. So'radim shuni. 100 kam 10 million so'm. Barakasini bersin. Nech pul bo'lyapti aka bu? Nech pulga chiqdi sifatcha? 8 bo'lyapti. 98. 2 kam 10 million so'm savdosi bo'lyapti ekan. Yaxshi xunojin ekan. Aka men uchun sotdim uka. Ha, xunojinimiz o'pshi ko'rinishi umumiy holatda. 2 kam 10 million so'm savdosi bo'lyapti ekan. Bu nech pulga chiqdi aka? 10,5 bermadingiz. 11 so'rayapsizmi? 10 million 500 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan shu xunojinimiz. Barakasini bersin savdoyingizda aka, sog' bo'ling. Aka bu nech pulga chiqdi? Nech pul bo'ldi Allar aka? To'g'ri nech pul bo'ldi? 92 sifatcha 9 million 200 ming so'm. Barakasini bersin. Molni yalinib beradi. 9 million 200 ming so'm barakasi bo'pti. Barakasini bersin. Zo'r bo'pti shu xonachilar. 92 bo'ldi. 92. Aka nech pulga chiqdi bular? Qaysi biri? Qashqa. Nech pul? 10,5. Yaxshi, yaxshi. Barakasini bersin. 10 million 500 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan. 12 so'radingizmi? 11 so'radingizmi? 12. 11,5 so'rabdilar. 10 million 500 savdosi bo'lyapti ekan. Bu birichi 9,5 qilyapti. Bo'ylari 1 metr plus bo'lgan xunojinlarimiz. Savdolarga baraka bersin aka, sog' bo'linglar. Aka nech puldan chiqdi bu qoralar narxi? 15 million qilyapti aka. Qaysi birini? Jupini. Yo'q-a, unchalik noinsof emasdir odamlar ham aka. 7,5 dan ahmoqan pul bermasa kerak bunaqa. 92 qilyapti. Nech pulga chiqdi aka? 92 dan qilyapti. 92 dan qilyapti. 18 dan 400 bo'lyapti. 18 million 400 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan shu ikkalasini.
Mana orqalardan ko'rinishlari. Videomiz yoqqan bo'lsa, bir dona like bosib qo'yinglar. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ayting aka.